Salom hammaga, sizlar bilan Umid Hoji. Bugungi videoda biz sizlar bilan Prime Plus obunasi haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Prime Plus obunasi nima? Xo'sh, Prime Plus obunasi mana shu bo'ladi. Hozir bizada oylik paketlar narxlari kanal, Telegram kanalimizga yozilgan. Bemalol o'tib olishinglar mumkin. Prime Plus obunasini olgandan keyin bizga mana shu shop magazin ochiladi va mana shunaqa олдовый setlarni olishinglar, sota olishinglar mumkin. Men akkauntimda hozir BP ozroq yig'ilganiga mana shu kiyimni sotib oldim. Juda ham чётко turadi. Menda ko'p kiyimlar sotib olingani uchun mana shu mening tanlovim bo'ldi. Juda ham bir chiroyli kiyimlar bor. Agar kimda kimga mana shunaqa олдовый setlar kerak bo'lsa, Prime Plus obunasini Umid ham PUBG Telegram kanalidan sotib olishinglarni tavsiya beraman. Prime Plus obunasi hozirgi kunda ID orqali tashlab berilyapti. Bemalol adminga murojaat qilib, qulay va arzon narxda sotib olishinglar mumkin. Sizlar bilan Umid Hoji bo'ldi. Charchamanglar.